Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bilib qo'y, agar to'lamasang, mana shu yugurdagingning o'zi militsiyaga boradi. Qilmishlaringni aytadi. Esingdami? Shohida degan qizni o'ldirib yuborganding. Undan tashqari, yigitlaring sening buyrug'ing bilan qo'shni davlatdan narkotik tashiganichi? Bunaqa ayblaring tiqilib yotibdi. Axir yugurdaging borib shularni militsiyaga aytsa, ko'ribsanki, sen ham to'ppa-to'g'ri og'am o'tirib qochgan turmaga tushasan. Seni u yerda shunaqangi surprizlar kutib turibdiki, tasavvur ham qila olmaysan. Tolib hech narsa demadi. Zarda bilan go'shakni joyiga qo'ydi. Uzun sochli esa bunga sira ajablanmadi. Kerishgancha ortga o'girildi-da, Meliboy Mirobga yaqin keldi. "Xo'sh, boboy, bu yog'i qanchadan tushdi?" so'radi u Mirobning yelkasini siqimlab. "Gapiring, nega qaltirayapsiz? Qo'rqyapsizmi? Qo'rqmang, gapiravering." Meliboy Mirob yolg'oni oshkor bo'lganidan beri battarroq jazibaga tusha boshlagan. Garchi o'lim haq ekanini qalban his etib tursa-da, baribir jon shirinligi shu lahzalarda ustun kelayotgandi. U ayni damda zudlik bilan yangi yolg'on to'qishi, shu yo'l bilan yovni chalg'itish shartligini angladi. U arvoh edi, arvoh, hayqirdi u uzun sochlining ko'zlariga javdirab boqarkan. "Ishoning inim, arvoh." Bu gapni eshitib uzun sochli kulib yubordi. Biroq kulgisi uzoqqa bormay, darhol jiddiylashdi va endi Mirobning iyagiga chang soldi. Kelib bizga yolg'on gapirdingmi, sassiqchol?" dag'dag'a qila boshladi uzun sochli. "Shu cho'pchagingga bizni ishondi deb o'ylayapsanmi? Qanaqa arvoh? Ishoning, arvoh bor, bo'ladi arvoh. Ishonmasangiz, meni o'sha yerga olib boring. Tolib o'lgan. Mana shu qo'llarim bilan berganman zaharni. Mayli, bunga ham ishondi deb hisoblangchi. Xo'sh, unda shishachaning o'zi qani? Otib yuborganman", dedi Mirob yelka qisib. "Ahmoq bo'libmanmi orqamdan iz qoldirib? Otib yuborganman deng. Xo'sh, qayerga otgansiz? Olib borsak ko'rsata olasizmi? Otgan yeringizdan topa bilasizmi?" "Qanday topay? Shishachani anhorga otganman. Oqizib ketgandir suv." "Shunaqami? Bo'pti. Hozircha shu yerda tura turing. Men hozir." Uzun sochli asabiy lab tishlagan ko'yi tashqariga chiqib ketdi. Bu harakatidan so'ng birdan Mirobning yuragi uvushdi. Hozir chiqib hamtovoqlarini yetaklab kirishi va azoblar boshlanishini jisman his etdi. Oradan 10 daqiqacha vaqt o'tdi. Uzun sochli negadir og'zi qulog'ida kirib keldi. Shu qisqa vaqt oralig'ida Mirob qora terga tushib ulgurgandi. Tizzalari dag'-dag' titrar, qo'rsiniqlardan sira tiyila olmasdi. Uzun sochlini ko'rdi-yu, yuragidagi vahm 10 chandon ortib, xuddi go'dak kabi unga javdirab boqdi. "Ha, boboy, namuncha iztirobga tushib qolibsiz?" so'radi uzun sochli kulib. "Xursand bo'lmaysizmi? Bahrom o'libdi." "Nima? O'libdi? Nega o'ladi?" Ustma-ust savol tashladi Mirob tishlari takkillab. "Nega bo'lardi? Turmadan qochib o'rmonda berkinib yurganida otib tashlashibdi hukumat askarlari." Shundan keyingina Meliboy Mirobning yuziga picha qon yugurib, hiyla dadillashdi. "Xudo rahmatiga olgan bo'lsin." Bilganicha duo o'qidi u ikki qo'lini baland ko'tarib. "Peshanada inim, peshana. Qo'ying shu duoni", deya qo'l siltadi uzun sochli. "Unaqalarchi duoga arzimaydi. O'zi jonga tekkandi. Nuqul tergaverardi. Masxaralarmi deyey? Kim bo'pti umuman? Bizga o'xshagan bir odamda. Mana, begona yurtlarda xor bo'lib o'ldi. Battar bo'lsin." "Unday demang inim." Qo'rqsa-da, beixtiyor uzun sochlini ko'ygan bo'ldi Mirob. Har qalay marhumda o'lganlarning ortidan faqat yaxshi gaplarni gapirish kerak deyishardi. Tupurdim unaqalarga. Qanday kunlarni ko'rsatmadi o'sha Bahrom. Boshida topganimiz o'rtada degan odam borib maoshga qaratdi hammamizni. "Boboy, baribir Tolib og'a yaxshi ekan. Endi tushunib yetdim. Keling, sizning yetagingizda og'aning oldiga boraylik. Tiz cho'kib tavba qilaylik. Axir u o'lgan-ku", dedi Meliboy Mirob bu gal ancha sergaklanib. "Boya, qo'ysangizchi. Mushuk sichqon o'ynamaylikda endi. Men ham har holda ko'cha ko'rgan bolaman. Xo'sh, nima qilamiz? Boramizmi?" Meliboy Mirob yer ostidan uzun sochliga sirli tikildi.
uning ko'z qarashlarini sinchiklab kuzatdi. Afsuski, bu yigitning boqishida, o'zini tutishida hozirgina aytgan so'zlari isboti, iqrori sezilmasdi. Bu nigohlardan faqat ayyorlik ufurardi. Qanchalar xavfli va bo'lmag'urlar changaliga tushib qoldimi, o'yladi Mirob og'ir xo'rsinib. Hech biriga ishonib bo'lmaydi. 200lamachilik bularga sut bilan kirganga o'xshaydi. Boyagina og'amlab turgan manavi nusxa darrov terisini o'zgartirib olganiga qanday chidayin? Nima deyin? Xo'p, buni yetaklab Tolibboynikiga bordim ham deylik. Keyinchi Tolibboy nima deb o'ylaydi? U ham ahmoq emas-ku. Bularga qo'shib meni ham badnom qilsa qay ko'yga tushaman? Sochingni xotinlarnikiga o'xshab uzaytirmay har balo bo'lgur esa ishini, gapini to'g'rilab ketaveradi. Ikki o'rtada o'zimga qiyin bo'ladi. Yo'q, bormayman. Kallamni olib tashlasa ham, tiriklay go'rga tiqsa ham bunga qo'shilib bormayman. Hali o'ylab o'yiga yetmay, uzun sochli jimlikni buzdi. Qani, boboy, divanga o'tiring, dam oling, dedi u o'zgacha iltifot bilan. Bilaman, charchagansiz. Biroz dam olsangiz hammasi yaxshi bo'ladi. Obdon o'ylab ham olasiz. Meliboy Mirob ortiqcha qarshilik ko'rsatmay, sal naridagi divanga borib o'tirdi va uzun sochliga savol nazari bilan boqdi. Shu topda kutilmagan hodisa yuz berdi. Xonaga avval pakana, keyin haydovchi jon holatda chopib kirdi. Ketidan esa ikki barzangi kirib, "He yo'q, be yo'q" uchchovini tappa polga bosdi. Ko'z ochib yumgunchalik vaqt o'tmasdan sotimni ergashtirgancha Tolib kirib keldi. Uning boqishlari g'azabnok edi. Mirob uni ko'rdi deguncha na o'tiraverishini, na o'rnidan qo'zg'alishini bildi. Juda qisqa fursat ichida o'ylab o'tiraverishni ma'qul ko'rdi. "O'ja, zo'r joylashibsiz-ku, boboy dushmanimnikida", dedi Tolib uning tepasiga kelib. "Mehmonam qilishdimi yangi hojalaringiz? Nimalar bilan siylashdi?" "Yo'q-e, inim", dedi bu gal asta o'rnidan turib Mirob. "Mehmon qilishga yo'l bo'lsin bularga. Haligiday nima edi-ya? Ha, inim, zap vaqtida keldingiz. Meni mana bu nusxalar sal qursa o'ldirib qo'ya yozishdi." Tolib polda yuztuban yotgan 3 yovqurga nafrat aralash qarab qo'ydi. "Sizday xokisor odamni-ya? Voy iblislar-ey, qo'yavering boboy, hammasi yaxshi bo'ladi. Joningiz tinchiydigan bo'ldi. Ertagayoq qishlog'ingizga olib borib qo'yishadi sizni. O'sha yoqda tinchgina qovuningizni ekib yuraverasiz. Iloyim umringiz bundan ham uzun bo'lsin", duo qila ketdi Mirob kutilmagan xabarni eshitib, azbaroyi ko'ngli ko'tarilganidan. "Davlatingizga davlat, obro'yingizga obro' qo'shilsin. Bo'pti. Qani yigitlar, ollaring bularni. To'g'ri yerto'laga oborlaring. O'sha yerda gaplashamiz. Siz boboy mashinaga chiqavering, ketamiz." Tolibboy Mirob nimadir yodiga tushgandek yanada sergaklanib zo'ravonga boqdi. "Sizdan bir iltimosim bor edi-da, inim." "Qanaqa iltimos, ayting." "Agar malol kelmasa, shu safar sizni biror oshxonaga taklif qilsam devdim. Bir choy bersam devdim-da, inim." "Nima?" Tolib bu savolni shu qadar beo'xshov ohangda berdiki, Mirobning hijolat va qo'rquvdan ichi uzila yozdi. Savoldan so'ng ortiqcha izohga hojat qolmagandi. Chunki savolning ohangi yosh bolaga ham aniq-tiniq tushunarli. Tolib o'z savoli bilan "Sen kim bo'libsanki, qo'lingdan bir piyola choyingni ichsam, ovsar, ko'rpangga qarab oyoq uzatsang bo'larmidi?" demoqchi edi. Meliboy Mirob Tolibning ortidan oyoqlarini arang sudragan ko'y tashqariga yurarkan, afsusdan, alam va xo'rlikdan naq o'la yozdi. Zo'rlar nima bo'lmasin, baribir o'zidaylarga past nazar bilan boqishi muqarrarligini chuqur anglab, taqdirga, qismatga xayolan la'natlar o'qidi. Faqat Mirobni bir narsa tinchlantirdi. Hademay qishlog'iga jo'naydi. Suyukli qizining holidan xabar oladi. Uni bag'riga bosadi. Xotirjam Mirobligini qiladi. Endi ularni hech kim, hech qachon bezovta qilmaydi. Meliboy Mirob xuddi shu taxlit ruhan ezilgan holda Tolibga ergashgancha uning hovlisiga yetib keldi. Ichkariga kirgandan so'ng chehrasi battar tundlashdi. Tolibning sovuq qarashlari, lom-mim demay zalga o'tib ketishi, sotimning yovvoyi boqishi Mirobni go'yoki o'lar holatga yetkazdi. Shunga qaramay, u tezroq kutilgan onlar yaqinlashishi, zo'ravondan olisda bo'lish umidini
ko'ngliga qattiqroq tugib iloji boricha bardam bo'lishga, siqilmaslikka, o'ksinmaslikka urindi. Shu niyatda hatto allaqachon divanga yastanib olgan Sotimga turgan yerida kulimsirab ham qo'ydi. Shunday qilsam, bu zo'ravonlarni picha yumshatarman, ko'ngliga yo'l toparman deb o'yladi.